Zokir, Boshladik. Mani o'rnimga ham yozib ber, iltimos. Aha. Aha. Shahzoda, siz uchun ham to'ldirib qo'ydim. Agar qanaqadir muammo bo'lsa, yana yordam kerak bo'lsa, bemalol xo'p so'raverang. Sezyapsanmi? Shahzoda mani yoqtirib qo'ygan. Qizlarga manga o'xshagan bola yoqadi. Yaqinda Britaniyada so'rovnoma o'tkazilibdi. Ko'pchilik ayol aytibdiki, bizga rostdan ham o'sha vunderkind, aqlli, bilimdon bola yoqadi. O'sha ayollar aytmabdimi? Bizga qilib dumalani kelatadigan bolalar yoqmaydi deb. Zokir, fizikadan kursdan yozishga qiynalganman. Balki yordam berarsan? Yo'q, hozir vaqtim yo'q. Keyinroq. Ho, Agar ertaga kinoga boraylik. Qayerga? Kinoga. Ha, nima? Laboratoriyadan chiqmasdan ishlayvermaymiz-ku, sal dam olaylik. Erta kesinchi ko'ramiz.